Hemen doktora kursağıma. Demek biz de bugün karaksiyonu ikon. Tak. Anca yengeleş balıyla ama. Anca mıca savarla yengeleş kaldım. O yüzden mücazlar izde. Hayat izde. Vaziyetler anca mıca yengeleş kaldım. Siz bilen önce biz 12. dersimiz başladı. Doğru mu? 12. dersim. Yemeğe de şey yapalım. Kimisle bu arada? 12. Evet. Şunda karakter yapalım 12 mi? Biz karakçe 12 mi? 11'ni unuttuk. Ha, 11'ni unuttuk demek bugün karakçe neydi? Aha, şunlarla. Demek bana başlıyor. 13'te ders atken bu siz ilimle. Demek sorusu bu arada. Birinci presentasyon konudaki halatiz bilen. Hazır ki halatiz ortasındaki farkını faizde uzvarayım. Saksan, 100, saksan, 99, 100, 90, 85, saksan, saksan, 70, 95. Yani o siz anlayır işte bilmiyorsunuz mu? Hayatınızda numaralar kaçça kalle görünüşte uzgardı. O siz için ne? O siz üçün bilib olin. O siz üçün bunu metik yapıp gideyim, nemanlarını özgürtirdiniz. Çünkü hayatta istedeki muammoli vaziyetle barı barı onu tırlaştı başlaydı. Siz hodik yaşınır sonu yerine değil orası o sizge. Çünkü her gün rıvacıyız o siz korkuydu orası da transformasiya, yani hayattaki rıvacıyı usuş korumayetken boladı. Rıvacıyı kurtarmışlar. Görmeyetken bo'ladi. Juda chuqur, shartsiz bu qolyapman. Keyingi korreksiyaga savol topolmasam kerak. Vaziyatlarni anglayapman. Juda chuqur kelganman. Ancha xotirjamman. Men o'zim xohlagan ishni topdim. Ancha yengilman. Qaysidir muammoli vaziyat bilan kirgansiz. Bari bor, siz qaysidir muammoli vaziyat bilan kirgansiz. O'sha muammoli vaziyatingiz hozir necha foizga o'zgardi? Balki bu kasbiy faoliyatdagi muammodir, balki hayotiy. O'sha muammoli vaziyatingiz necha foizga yechimini topishni boshladi? 70, 60, 70 oilaviy, 70 90 malades 80 70 60 95 hayatı yedi ne 75 malades herhalde Madine çıkı 70 Bu zaman 75 Hoca zor. Sen yarın bitti ya ki iki de dersen gün birinci baskıcıya kullanıyoruz. Urgu uzun ki karat yapman bunlar. Merkaba sorarken. Ne zor Merkaba. Merkaba bile işler zor. Bize bir iki de dersen gün tüketişimiz mümkün bol yaptığında. Yani bir adıken programlarım gibi görmeyi yapman. Neyse 13'te ders alıp çekim olgamadım. Yani buna kası ki birinci kursu tıkat olmuyor da. Demek bizde 15'te şey ders oladı. Ondan ki az gene bir arayıp. Bir hafta ya ki iki hafta bir arayıp. Ve ondan ki geç kursu başlayayım mesela. Yani belirgin zaten yılan hazır kovalıyanız denki. Tak.
Hammaga rahmat, natijalar uchun, mehnatingiz uchun. Zo'r mehnatingiz uchun. Oyingiz. Chuqur-chuqur transformatsiyalardan chuqur-chuqur nafas olib o'tayotganingiz uchun. Da, sertifikat ikkinchi kursda oxirida beriladi. Da. Chunki men hozir qancha narsa bergan bo'lsam ham, sizlarga bu hali professional psixolog uchun hech narsa. Bu yetmaydi. 2 oydan beri shug'ullanganimiz, qanchalik chuqur shug'ullangan bo'lsangiz ham, siz professional psixolog bo'lib faoliyat yuritishingizda juda kamlik qiladi. Qancha siz umuman kitoblarda yo'q, umuman shaharda berilmaydigan ma'lumotlar olasiz. Lekin muammolar, sizdagi muammolar undan ham chuqur. Shuning uchun haqiqatdan ham professional bo'lib chiqishingizni xohlayman. Shunchaki sertifikat emas, shunchaki qog'oz emas. Haqiqiy professional psixolog bo'lishingizni xohlayman. Salom. Inhamni ko'rsatganingiz uchun ming rahmat. Misol shunaqa inhamni ko'rsatamiz. Demak, boshladik korreksiyamizni. Hamma yig'ilib oldi. Bu safargi prov kursingiz juda ham chuqur bo'lyapti. Turdan salom, inay ko'ryapsanmi? Adayni. Enayni, oyini. Chunki Turdan bizlarda professional kursda 2-chi marta qatnashyapti. Ko'rib tuzalib ham bo'ldim. Zo'r, hammaga maqtanyapman yangi bilim deb. Ha. Haqiqatan, bu safar biz boshqacha. O'zim ham hayronman. Nimaga? Informatsion potokka zo'r o'rnatildi. Tak. Transformatsiya kasalligi bilan ham o'tishi mumkin. Najonim. Yaxshigina birichun. Kimdadir transformatsiya kasalligi bilan, kimdadir yo'qotilishlar bilan, kimdadir nol holatga kelib qolish bilan, kimdadir daromadda nolga kelishi bilan, kimdadir ajrimlar bilan. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Tak. Komentariyda savollarni qo'yib turamizda. Bizga yetilgan, siz tomonidan yuborilgan buket savollarga o'tamiz. Pulsiz qoldim. Tabrikli marrani pulsiz qolgan bo'lsangiz. Juda zo'r ish bo'ldi. Juda xursandman. Biz niyatimizga yetdik. Guruh ikkinchi kursimiz qilib hammanglarga hamdardman. Da, bu ham natija. Natija bo'lsa, zo'r natija. Tak. Qo'ymaysizlar darsga o'tkazgan. Ketdik. Demak, birinchi savol. Birinchi savol. Gulnar. Merkaba bo'yicha savolim. Bilamizki, vaziyatlar nimanidir anglash uchun keladi. Bizlar kelgan vaziyatlarda hech narsani anglamay teleportatsiya qilib ketaverishimiz. Bu degani yana o'sha vaziyat qaytib kelmaydimi? Biz ayni paytda sizni oyingizni kengaytiryapmiz, maksimal darajada kengaytiryapmiz va plus teleportatsiya qilyapmiz. Bu teleportatsiyani ko'chadan kelgan hech kimga bermaymiz.
Yani on kengemasdan turib deportatsiya qilib bo'lmaydi. Prosta natija bermaydi, effekt bermaydi. Natijaga borilmaydi, effekt bermaydi. On kengaymasa deportatsiya effekt bermaydi. Deportatsiya qachonki o'sha siz hal qilayotgan savolga ongingiz yetib olgan bo'lsa bo'ldi, o'sha tugatadigan vaqt keldi deydi, sizga bitta qilib hal qilib beradi. Qancha narsani o'tib tashladik? Prof kursda ichida, to'g'rimi? Qancha narsani o'rgandik? Nojo tugatiladigan savollarimizni tugatishimiz kerak. Nafaqat ongni kengaytirishimiz kerak. Endi o'zimizni professional sifatida yopadigan vaziyatlarimiz ko'p. Ularni yopishimiz kerak. Bu vazifalarni siz tashqaridan kirib kelgan insonga bersangiz, ish bermaydi. Prosta ish bermaydi, shunchaki ish bermaydi. No, savol. Anglangan savol. Farzona, men ishim bor edi, lekin menga muhit yoqmasdi bir ish topdim. Uni gapirdim, so'ragan summasini berdim joylashtirish uchun. Nega haligacha hal bo'lmadi? Nima qilsam bo'ladi? Qanday o'y xayolimda yaratdim bu vaziyatni? Agar siz kirmoqchi bo'lgan ishingiz pul bilan hal bo'linadigan ish bo'lsa, demak u sizning ishingiz emas. Shuning uchun kirmayapti. Ya'ni u shunchalik qiyinki, siz uni bir amallab hal qilgansiz pul bilan. Bepul hal bo'lish qiyin bo'lgan. Ya'ni bu sizni qalbingiz tanlovi bo'lmagan. Qalb kasb bo'lmagan. Nima uchundir tanlagansiz? Va bizatini bu rati ega. Masalar uchun tanlagan kasbingiz. Bunaqa paytda qiyin bo'ladi erishish. Erishish mumkin, no qiyin bo'ladi. Sizga bir necha marta isbotlaydi, bu seniki emas, bu seniki emas deb bir necha marta isbotlaydi. To'g'ri, bu kasbdan siz maqtov olasiz, yo'q olasiz. Onalasiz может быть. Yaxshi oylik olishingiz mumkin. Bu kasb sizga umringiz davomida rosa o'zini obro'yi bilan xizmat qilib berishi mumkin. Lekin bu qalbingizga bo'lmaydi. Sizlar boshqa narsa topa olasiz. Ana shuni eslab qoling. Qiynalib biroq erishiladi. Agar qalb kasbi bo'lmasa insonning kasbi erishsa bo'ladi. Demak, sal kutasiz, yana ozroq balki harakatlar qilasiz, undan keyin erishsangiz bo'ladi. No, shu ketgan harakatni qalb kasbiga qaratsangiz, bir vaqt o'zida ikkalasini rivojlantirishingiz mumkin bo'ladi. Chunki ovoz o'chiramiz. Chunki qalb kasbi bo'lgan paytdagina jamiyatdagi kasbda inson mazza qilib ishlay oladi. Bo'lmasa kasb kasallar tomonga yetaydi. Chunki u joyda mazza qilmaysiz, energiya yo'qotasiz xolos. Shuning uchun u sizga o'zini darsini berib, kirib kelishi qiyinlashyapti. Давайте лучше как газбезы рважно дышка энергии скидкази. Канды ишли уз устунда нема кылсан болады. А, оша савал давам икен. Кинг савал. Бурназа. Мен озым намли олмая. Ман. Эрм бля мунасабатларым чуда сахта ва самими эмас. Ajrashgim keladi, majbur yashayapman, lekin qo'rquvim kuchli, qattiq qo'rqaman afsuslanishdan. Bu ajrim haqidagi o'ylarim qanday ongimdan chiqarsam bo'ladi? Bizda mavzuyimiz bor,
iloji bo'lsa keyingi darsda, bo'lmasa undan keyingi darsda ajrim masalasi, oilaviy munosabatlar mavzusi, munosabatlar krizis mavzulari bor. Buni o'tamiz. Pokaga shoshmang ajrimga. Hozircha shoshmang. Chunki ko'tarilishlar paytida, transformatsiyalar paytida hamma narsa tiqilib keladi inson hayotiga. Va kritik sayyoniyada har xil qarorlar qilinadi. Bu ongli qaror bo'lmasligi mumkin. Faqat o'zingizga perereq berib tursangiz bo'ladi. Tanaffus berib tursangiz bo'ladi. Qaror qabul qilishga har doim o'zingiz qilsangiz bo'ladi. Bundan sizni hech kim to'smaydi. Absolyutna hech kim to'smaydi. Bunga men javob beraman. Ajralmoqchi bo'lgan insonni hech kim to'xtata olmaydi. Yashamoqchi bo'lgan insonni hech kim to'xtata olmaydi. Agar ichkarida qaror железный bo'lsa, temirdan bo'lsa. Bu narsaga prosta shosh kerak emas. Ajralmoqchi bo'lsangiz ham, yashamoqchi bo'lsangiz ham, prof kursi transformatsiyalar yakunlangandan keyin qaror qabul qilasiz. Hozircha teming. Chunki biz ongni maksimalni kengaytirish bilan ishlayapmiz. Uni natijasini ko'rishingiz kerak, sezishingiz kerak. Da bemalol ajralishim mumkin deying, ko'nglingiz tinch deying. Da ajralishim mumkin istagan paytimda deying. Faqat ongimni kengaytirib oling, keyin qaror qabul qilaman deying. Qaror sizniki, hayot sizniki. Siz qabul qilasiz hayot qarorini. Va qachon qabul qilishni o'zingiz bilasiz. Biz maslahat beramiz. Maksimal darajada on kengayib olgandan keyin. Ya'ni prof kursimiz yakunlab olganingizdan keyin, transformatsiyalardan o'tib olganingizdan keyin. Bizda ko'pincha bo'ladi, prof kursimizda hayot og'dar ko'pchiligining ajrimga kelib qoladiganlar ham ko'p bo'ladi. Yakunlangandan keyin sevgi valnasi boshlanadi. Prof kursi ikkinchi bosqichi yakunlarida sevgi boshlanadi. Erimni sevib ketdim, qaynonamni sevib ketdim, bolalarimni sevib ketdim, oilamni sevib ketdim. Ularsiz yashamasligimni bilib qoldim. Har doim vaqtimni ular bilan o'tkazgim kelyapti. Hatto dars ham qilgim kelmayapti, dars ham o'tgim kelmayapti. Shunchalik darajada oilam borligini unutib qo'ygan ekanman. Oxirgi marta bo'lishadi. Siz o'zingizni kuzatasiz. Bu bilan ajralmaysiz ham demoqchi emasman. Yashab ketasiz ham deyolmayman, yashamaysiz ham deyolmayman. Vaqt ko'rsatadi. Yo'q, haligacha ham bilmaysiz, Zarina. Aynan siz bilmaysiz. Tak. Keyingi savol. Ranosha. Dushanbadan ishga chiqdim, o'qituvchiman. Shunchalar ko'p vazifalar yuklab tashlashyapti. Shartlari ko'p. Psixologiya xuddi tushumdek bo'lib qoldi. Qanday qilib hammasini qalbimning xohlatib qila olaman? Matritsiyaga kirib ketyapman. Matritsiyaga kirib ketayotgan bo'lsangiz, audiozapislarni quloqingizda qo'yingda, undan keyin ishlaringizni bajaring. Беспроводной наушникте құлағызда тұрсын аудиозаписьларымыз. Бітті құлағызда тұрсын. И қойғаны да ішесі бажар орын. Мана ұшанда кіріп кетмейсіз. Да, кіріп кетшіз табей. Чүнке атрофиздегі инсорлы сізде фікірлейтін оғылы. Умуман бош қоғылы. Қачқаны қас келаджи оқ. Атрофниям яңгілавамастан. Kichim ishim iloji yo'q. Siz qanchalik darajada o'zingiz ongingiz ustida ishlaysiz, atrofingizda ongi o'sgan insonlar, ya'ni sizni matritsiyaga kirgizmaydigan, o'zingizni matritsiyangizga mos va to'g'ri keladigan insonlar atrofingizga kirib kelishni boshlaydi. Shunda siz osonlashasiz. Faqat sizni holatingiz, atrajeniyangiz, aksiz shuni ko'rsatib turibdi. Hozircha железно o'zingizda professional kurs energiyalarini ushlab turing. Darslarni
Muito colocos da cozinha. Isso é muito bom, mas tá nisso, hein? Um momento também, ao jornal, das lágrimas, vai já não. Um momento também. Aí, que é o Rosa, tá cheio de quem vocês? Calpis Blan? Mactapta Caspis, vai já não, Jesus. Maktapta buyurilayotgan vazifalarni chin yurakdan bajarolmaysiz. Bunaqa da siz energiyangizni yo'qotasiz. Ayol sifatida energiyani yo'qotasiz. Nagruzka bermagan holatda imkoningiz bo'lganichasini bajaring. Imkoningiz bo'lmayaptimi? Ish vaqtingizni qisqartiring. Balki 1,5 stavkadasizdir. Qisqartiring 1-ga, 0,75-ga. Maksimalni qisqartiring ayol kishiga mos kela oladigan holatda qilib. Otabek. Teleportatsiya qilinadigan vaziyatlarimizni yoki biz xohlagan holatimizga kelguncha qayta-qayta yoziladimi yoki bir marta yozib bilan kifoyalanadimi? Yo'q. Bemalol qayta-qayta yozsangiz bo'ladi. No, siz eslashib o'tirishingiz kerak emas. Men bir yozdimmi, yo'qmi? Qani varolarim ko'richi 3 kun yozgan ekanman demang. Esingizga kelyaptimi yozavering. Sizda hali u narsa yodingizda turibdimi? Demak, u hali to'lig'icha transformatsiya qilinmadi. Teleportatsiya qilinmadi. Bunda yozsangiz bo'ladi. Может siz olib uni уже yo'q qilardingizda. Bir martaga yo'q qilardingiz u teleportatsiya qilingan vaziyatingizda. Но qaytadan yana sizga tushyaptimi? Bu paytda yozsangiz bo'ladi. Но siz yozgan bo'lsangizda пока turibdi. Hozircha turibdi. Uni qo'yib yozmayman. Ya'ni qanchada periodidan keyin yana yozsangiz bo'ladi. Da, qayta-qayta yozish mumkin. Teleportatsiya tezlashishi uchun. Chunki ongingizning darajasiga ko'ra teleportatsiya darajasi belgilanadi. Siz har kuni ongingizni o'zgartirasiz. Har kuni ongingizni tashlayapsiz. Har kuni zadaniyani bajaryapsiz. Mana shu paytda oldindir teleportatsiya bo'lmagan vaziyatlar ham bo'lishi osonlashadi. Keyingi savol, Nigora. Homila ayollarni ongini kengaytirishda yurish, kitoblar o'qish, o'zini sevishdan tashqari yana nimalardan foydalansa bo'ladi? Meditatsiyalardan foydalansangiz bo'ladi. Yaxshi yordam beradi homilador ayollarga jimjitlik praktikasi. Yaxshi o'zligi bilan meni bog'lanishiga yaxshi yordam beradi. Yaxshi homilasiga yo'l beradi, homilani ongini kengaytirib beradi. Tak. Ayollikni oshiruvchi energiyalar bilan ishlasangiz bo'ladi homilador ayollarda. Qachonki homilador ayol ayolligini sevishni shakllantirishdan boshlasa, homila juda yaxshi rivojlanadi. Unga to'g'ri qirolichalikka yo'l seminarimiz kanalda bor. Bundan tashqari rasmlar chizish, raqsga tushish, ayollikni oshiruvchi vazifalar berish. Например, soch turmagi bilan shug'ullanish mumkin. Kiyimlar tikish bilan shug'ullanish mumkin. Nimalardir yasash bilan, nimalardir bezatish, dekoratsiyalar bilan shug'ullanish mumkin. Bunchalar yasash mumkin. Yaratuvchanlik bilan shug'ullanish ayollikni yaxshi ilon ochib beradi.
Asosan meditatsiya. Har xil turdagi meditatsiyalar. Borsam. Klientim bor, tinmay ishlaydi, ishi bor, lekin bir oyog'i mashinani uradi, keyin mashinani kanoyga ag'dargan. Doimiy problemada. Endi puli bo'lganda problema qanday ishlasam bo'ladi? Qo'lda, oyoqda muammo bo'lyaptimi? Demak, qalbiga qarshi ketyapti. O'ta shartli holatda. Rivoj yo'li noto'g'ri ketyapti. Yo'li noto'g'ri ketyapti. Qalbga qarshi ketyapti. Qo'lda muammo bo'ldimi? Demak, bu o'ta juda kuchli. Shartsiz sevgi bo'yicha ishlaysiz, shartsizlik bo'yicha ishlaysiz. Bo'yicha ishlaysiz. Farzandlari qaysar, gap qaytaradigan injiq onalarni ongini kengaytirish, o'z ustini rivojlantirish kerak desam, farzandim ustida ishlayapti. Qanday chora ko'ring? Tak. Uni qabatda bemalol maylatib olishingiz mumkin, qolani imkoni bo'yicha ishlab beraman, lekin natijaga javob bermayman deysiz. Chunki aytasiz, men qancha ishlashimdan qat'iy nazar sizga boradi baribir. Bu bola borib uyda oilaviy muhitni ko'radi. Men oldimda 2 soat turishi mumkin, 3 soat turishi mumkin, lekin qolgan 21 soatini siz oilangizda, siz munosabatingizda o'tkazadi. Bunaqa paytda tez qaytalanib qoladi, natijaga javob bermayman deysiz-da, ishlayverasiz. Balki 10% natija berarsiz, balki 5%, balki 20%. Ko'rasiz. Ya'ni javobgarlikni o'ziga berasiz-da, keyin ishlab ko'raverasiz. Tabii ki. O'zimga nisbatan shartliliklardan to'laligicha voz kecholmayapman. Bunday vaziyatlarda qanday maslahat berasiz? Yoki shartlilikni ham ma'lum darajada bo'lishi kerakmi? To'g'rirog'i, buni his qilish kerak, tabii ki. Balki sizga hozircha kerak bo'lib turayotgandir. Bizga kerak bo'layotgan programmalardan kecholmaymiz, kecholishimiz qiyin bo'ladi. Ulardan darsda o'tirmaganda qiyin bo'ladi. O'zini beradigan darslari bordi, balki qarab sizga shartlaydilar. Qachonlardandir qolib ketgan yaralar mavjud bo'lishi mumkin, sizga qo'yilgan atrofni shartlaridan hosil bo'lgan yaralar. Ana shu yaralar ildizi bilan olib tashlanishi kerak bo'ladi. Ildizi bilan olib tashlanmagan paytda qo'yib yuborish qiyinroq bo'ladi. Shuning uchun imkoningiz bo'lganicha ongli ravishda olib turing. Ikkinchi kursda biz buni texnikasini o'rganamiz. Meditatsiyada olib tashlashingiz mumkin bo'ladi. Keyingi savol Xushnura. Erkak kishi nima uchun so'kinadi? So'kinishini qanday to'xtatsa bo'ladi? Ayol kishi nima uchun yig'laydi? Nima uchun ayol kishi ko'p yig'laveradi? Yig'lashini qanday olib tashlasa bo'ladi? Ayol kishi nima uchun ko'p xafa bo'laveradi? Uni qanday qilib o'tkazsa bo'ladi?
yoki ayol kishi nimaga buncha ko'p kulaveradi? Kula shunaqa qilib olib tashlasa bo'ladi. To'g'rimi? Ya'ni ayol shunchalar nozik, o'ziga xos qilib yaratilgan. Yig'lashi, kulishi, xafa bo'lishi bu uni ayolligini o'ziga xos tomonlaridan biri. Erkak kishi shunchalar qattiq jamiyatni talabiga mos qilib yaratilgan, ya'ni uni vazifasiga mos qilib yaratilgan boquvchanlik, himoya, boshqaruvchanlik vazifalari borligi uchun shunga mos ravishda yaratilgan. Kimdir o'zini himoya vazifasini, boshqaruvchanlik vazifasini, boquvchanlik vazifasini shu usulda ko'rsata oladi. Qo'polligi bilan o'zini himoya usulida ko'rsata oladi, himoyachiligini ko'rsata oladi. Baqirish bilan o'zini himoyachiligini ko'rsata oladi. Qo'pol munosabat bildirishi bilan o'zini himoyachidek his qila oladi. Ko'pchilik erkakda shunday. Erkak kishi ko'pincha o'zini so'kinuvchanligi bilan o'zini erkakdek his qiladi. Bu singib qolgan. Singan tushuncha. Shunda ko'proq o'zini himoya qiladi, himoyachidek his qila oladi. Erkakdek his qila oladi. Boricha qabul qilish kerak buni. Oni kengaygan sari avtomatik ravishda o'zi yo'qoladi. Ketadi. Ya'ni erkakligini his qilishi uchun so'kinish shart bo'lmay qoladi. Umuman shart bo'lmay qoladi. Ichkaridan o'zi his qilgan paytda. Ichki tomondan his qilgan paytda qo'pollashmaydi erkak kishi. Umuman qo'pollashmaydi. Ichkaridan yetishmay turgan paytda nimanidir hisobiga o'ziga isbotlagisi keladi. Nimanidir hisobiga. Unaqa paytda ko'proq uni erkakligini e'tirof etadigan xislatlari bilan maqtash, ruhlantirish kerak. Ko'proq uni erkak sifatida ulug'lash kerak. Shart bo'lmasin. Tashqaridan nimanidir hisobiga o'zini erkakdek his qilish. Birinchi o'rindagi vazifa shu holatini qabul qilish. Erkak kishini xususiyati deb qabul qilish. Bizda ham borku ba'zan ahmoqlik qilamiz. Ba'zan kalta o'ylaymiz nimalarnidir. Erkak kishi bitta narsani o'ylaguncha ayol kishi 7 marta bajarib oladi. Shoshib pishib bajaramiz. To'g'rimi? Bu o'zimizga xos xususiyatimiz. Ayollarga xos xususiyatimiz. Xuddi shunday. Ularni ham o'ziga xos million xil xususiyatlari bor. Kimdir so'kinish bilan. Yana kimdir boshqa. Kimdir uradi. Shunda o'zini erkakdek his qiladi. Chuqurroq borib qaraganda shu so'kishgacha kelingan vaziyat bor bo'ladi. Ichkarida vaziyat bor bo'ladi. Bekordan bekor bu so'kuvchan erkak bo'lib yaralib qolmagan bo'ladi. Bunga yarasha sabab bor bo'ladi. Bu sababni sekin-sekin ishlangan paytda illizi kelib chiqadi. Agar siz uchun bu o'ta muhim savol bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi kursda muammoni illizi bilan kovlab topish o'rganamiz. Faqat ana shu ma'lumotlarim kamoz. Zarinaning savollari deyiladi bu savol. Birinchi savol.
Nega oxirgi darsdan orqaga ketish bo'ldi? Bo'ladi. Oxirgi darsdan orqaga ketish bo'ladi. Naverna bo'l demoqchi bo'lsangiz kerak, Sarina. Oxirgi darsdan keyin orqaga ketib qoldim demoqchi bo'lsangiz kerak. Xohlagan paytingiz ketishingiz mumkin. Tushundim. Xohlagan paytingiz orqaga ketishingiz mumkin. Va xohlagan paytingiz undan ham 10 marta yuqoriga chiqishingiz mumkin. 10 marta yuqoriga chiqib ketishingiz mumkin. Chunki har doim siz qaysidir treningda, qaysidir kursda qatnayotgan paytingizda sinusoid bo'ladi. Sinusoidda kim bo'ladi? To'lqin yuqoriga pastga, yuqoriga pastga ko'tariluvchi to'lqin bo'ladi. Doim bitta pastlik undan oldingi balandlikdan pastga tushib ketmaydi. Aslida siz har doim ko'tarilayotgan bo'lasiz. Lekin siz har tushgan paytingizda men tushib ketdim, yana birinchi holatimga kelib qoldim deb o'ylaysiz. Yo'q, siz oldingi ko'tarilgan holatingizdan tushgan bo'lasiz. Bundan oldingizdan tushgan bo'lasiz. Lekin siz birinchi noldagi holatingizga kelmaysiz hech qachon. O'ylamang. Hech qachon holatga kelib qolmaysiz. Siz orqaga ketmadingiz. Faqat bitta oldingizga ovoz o'chiraman. Ha, men darsni eshitibman. Ovozni o'chiring. Keyingi darsdan YouTube'da qilamiz shekilli. Bunaqa baqirib yuboradigan bo'lsanglar. Yaqinda bitta prigol chiqdi. Ko'rdinglarmi? O'qituvchi ayol yaxshi. Videorolik tayyorlayotgan paytda bolalar oyog'ini tagida o'ynayotganda baqirib yuboradi. Mazza qilib tomosha qilganmi sizlar deymanda o'shani. O'ziyam hammani ko'rib sildim deymanda. Bitta men ko'rdimmi, menga yuborishdimi deb o'ylasam. O'zingizni ko'ribsiz-da, Zarema. Hech farqi yo'q. O'sha videorolik olayotgan ayoldan hech farqi yo'q. Sizlarning videorolikingizlar menimcha 10tadan shunaqa. Nima deydi? Tip-tiniq chiqadi. Bitta videorolik tayyorlatsam da sizlarga. O'qituvchi ayollar bilmay qolgan Zarima bilmay qolgan bo'lsa. Bilganda ular ham baqirmagan bo'lardi.
Derslerini başlıca hani kesi varlık baktınız. Başka milletler de var mı gene? Yok, fakat öz bileşim var mı gene? Samurlarız okladığında. Gittik. Ama bu joyunu itibar görmemiz. Bu videonu bizzatini YouTube'a atkırıydı dost da koyamız. Hala maşgul bu gittiler, korkmayın. O ortaca yoldanı maşgul bu gittiler. 12. patokumuz mu? 12. patok profesyoneller edeptir maşgul bu gittiler. Ben o silah görüyordu. Har mı tanıtsana? Gittik. Tak. Demek sinüs soyut oldu. Zarine çıkan. Yani siz çıkana kasıge farkı gitmediyiz. Şimdi ki aldım üçü yürüdüyiz. Sen aldın üçü yürüdüyiz. Boşandan kura sarpa sarpa düştüyüz. No. Endi kirib kelgan holatingizga qaytib borolmaysiz. Endi kirib kelgan holatingizda, ya'ni nol holatingizga qaytib borolmaysiz. Istasangiz ham borolmaysiz yo'qqa. Ikkinchi savol. Nega sizga nisbatan nafrat uyg'onadi? Orqaga ketish paytida. O'zaro siz yaxshi ko'rgandim, hozir ham yaxshi ko'raman, orqaga ketgan payt sizga nisbatan nafrat uyg'onadi. Bu juda ham yaxshi holat. Sarablar mahalla balans qonunini o'tmadimmi? A? Zarina, siz astronomkadami deysiz payt? Balans bo'lyapti jonim. Doktor dedim. Eshitmadim. Darsda eshitmadim. Na, jonim, bu juda ham zo'r. Juda zo'r. Ya'ni men xudo emasman. Har doim o'zingizni yuqoriga qo'yishingiz kerak emas. Umuman o sizden yukarıya hiç kim çıkış gereğmez. İstez mi yuma balans ki geldirilmedi. Sizden yukarıya çıkıp gitti mi kimdir ya kimdir? Aynen. Siz de dilize ağırda digen madrakta hareket kılardı. Da. Kötarı var mı? Hiç kimli kötarı var mı? Bizim kutuz sizde insanımız. Sizde. Sizde ayolmuz, bizim bakır varlığımız idi. Bizim uşumuz mümkün. Bizim tuvaletge kırılmaz. Çarpılardı tukuk oğat işimiz mümkün. Hiç farkımız yok. Bizim kayfiyatımız düşerdi. Bizim nol kolekki düşerdi, çoğumuz. Bana tezimge tez kırarsız da. Anderine siz de şuna kal. Kodarışım bir tanege. Vay, bir numara yorup gitti deysiz. Hapa bu ganizden vay, menge karamadı. Ustaz deysiz. Karaganımdayım ki, vay, menge karadı ustaz deysiz. Hammalar siz de fanatizm.
Ну, бу жарайон, отыш жарайон. Жой кеч варас. Просто баланс. Яны юқар ғолчамге чықып ола оламыз ма? Бітті мен орқайге кеттім десам. Даши клиентлар хам кетарген бұрын сабабын намада. Сіз амарқайы кеткеніз ек, клиентлар из амарқайы кеткені ек. Демек, бірінші берген сауалыма жауабы бұ сауалге дөр келеді. Фақат келін салады сені зойд кетті. Хеч қана қауқай кетші болген ек. Мүлжозлар іздейм. Бұ, шүнче кет трансформатив қолады. Шүнче кет трансформация. Шүнче кет хайотны өзгәттірмоқ чейдес, өзгәрш башланды. Agar siz hayotingizda odatim turkimizda qanaqa o'zgarsin. Oldingidek bir tekis eshigiz surib yurarmidingiz? Oldingi hayotingiz yoqmaganda shu yerdan chiqib. Hech narsa o'zgarmasa nimani o'zgartirmoqchisiz? Oldingidek tinch yashamoqchi bo'lsangiz. Unda darsimda o'tiring. Umuman darsimda. Дәрс болыптым, деме оны атыйжасын көрсәтші керей. Пұлсыз қарш керей. Нұмат өлі болыпты. Сізі вазифейіз, манашу жарайында фақат кені онли өтіш болды, бұшқы хейч нәрсіміз. Бұнақы вазиетлер қалы миллион тазы қырады ба чықады. Сізі вазифейіз, кен онбілін тестіміз өтіп кетіш. А бу трансформация жарайында қар дайын болыш керек. Өсуші, өбашланымшы инсанда қар дайын болыш керек. Табиғи халат дей күті барын. Түшіп кеттім, деп қарым. Кенге, университетке оқыш кемді ханге ерім рұқсыз бермайапты, нема қылсап болады. Университетте оқыш... Ego ingiz uchun kerakmi? Yoki qalbingiz so'rayaptimi? Da. Agar psixolog bo'lish uchun yoki qalbi kasbini topish uchun universitetda o'qish nima kerak? Prosta qalbingizdan uzoqlashmoqchi bo'lyapsiz, risk qarshilik qilyapti. Bo'ldi. Ekoim bichi mazza qilsin. Dadam o'qitmagan, endi o'qib olay. Yoki birdan turmushga chiqib ketganman, o'qimaganman. Endi o'qib olay. Hamma o'qigan, men o'qimaganman faqat. Egoim uchun mazza qilsin, deytgansiz. Egoim mazza qilmay ketsin. Tak, boshqa narsalar bilan mazza qildiring, egoim esa. Xafa qilmang, bechorang. Qo'y o'zingga, o'ynatib kelaman, dey. Kengizdi. Yuksalish markazini filialini ochmoqchi bo'lsam, kim bilan maslahatlashaman? Sizdan qanday maslahatlar olsam bo'ladi? Ochilgandan keyin qanday darsliklar o'tiladi? Tak. Davayche, bu savolni ham oxiriga qoldiramiz. Hali professional kursimiz yakunlanmadi. Hala ancha bor. Kamida sizlar bilan yana 3-4 oy birgamiz. Hali bunga ancha bor. No, hozircha bu ham radi ego. Egoni mazza qildirish uchun sentr ochish kerak-da. Dinimizga psixologiyani
ta'siri yo'qmi? Ko'pchilik dindan chiqib ketish mumkin degan gap so'zlar aytyapti. Bu holat meni cho'chityapti. Buni siz his unda bo'ladi-da. Dindan chiqayotganingizni his qilyapsizmi? Da, unda chiqasiz. Kim sezyapti dindan chiqib ketayotganini? Kim sezyapti? Biz guruhda 40 tamiz, 41 tamiz, 40 tamiz shunday. O'sha dindan chiqmasdan oldim, agar chiqqan bo'lsangiz. Kirganmi deysiz bo'lsa? O'zi dinni qanchalik bilasiz? Qanchalik amal qilasiz sunnatga, farzga? Nimaga amal qilasiz? O'zi nimaga amal qilasiz u? Nimalardan chiqib ketyapman deb o'ylayapsiz? Aslida dinni o'zi bilmaymiz. To'lig'icha dinni bilmaymiz. Din borasida kimdir bilan tortishmoqchimasman? Baxtlashmoqchimasman? Din borasida dars bermoqchimasman? Umuman olib qaraganda men hali juda ko'p bilmayman. Dinni chuqur bilgan insonlar chiqib ketgan. Dinni aslida chuqur bilmaymiz. Chuqur bilgan odam chiqmaydi. Chuqur bilgan odam chiqmaydi. Chuqurlasha olmagan odam chiqishi mumkin. Gunoh qilmoqchi bo'lsang, shaytonni qarayna qilmagin deydi-ku. Shayton bechorani qo'yib qo'ya qolaylik. Joyiga o'tirsin. Javobgarlikni o'zimizga olaylik. Yani o'tirg'izib olib, dindan chiqish haqida dars o'tyapman. 11 ta darsda ichida birortasida din haqida dars berdim. Dindan chiqish haqida dars berdim. Yo, o'zim dindan chiqqan ekanman. Javobgarlikni olish kerak. Prosta ongni kengaytirish kerak. Shunchaki ongni kengaytirish kerak. Kengroq tahlil qilishni o'rganish kerak. Mavzularni kengroq tahlil qilishni o'rganish kerak. Daryoni ustida suzish kerak emas. Chuqurroq kirish kerak. Chuqurroq qarash kerak mavzularga. Juda-juda chuqur qaragan paytda u sizni judayam chuqur olib kirib ketadi. Sho'ng'ib ketasiz, atrof ko'rmaysiz. No, bu savolga ham to'lig'icha siz o'zingiz anglab yetasiz. Men din mavzuida dars o'tmayman. Siz anglashingizga javob beraman. Ongingizni shu darajada kengaytiramizki, siz o'zingiz anglay olasiz. Nima kerak, nima kerak emas, nima to'g'ri, nima noto'g'ri. Professional kursimiz 2-chi bosqichida почти sufiy bo'lib qolasiz.
Durdona'dan soruyla. Durdona dini matrasadan çıkan kız. Var edik. Önce bunca yine orkengen. İkinci kursda siz yaxşı yine çünü bulalasız bu savollarda cevabını. Yani bu boyunca tema otomizde muhtemez mi? Siz şu derecede hangiyiz gengeyip gitadı ki siz de taşkarıdan kırıp gelirken savollarda içkarıda cevabiyiz var olalı. Siz de bahsleşişke tayarlamayınız. Sizde ichkaridagi iqrorligingiz bor bo'ladi. Shuni o'zi eng katta davlatingiz bo'ladi. Ikkinchi kurs necha soat? Soatga hisoblab ko'rmaganman-u, 15 ta darsmi? 20 tami bo'lishi kerak. Tak. Agar cho'chayotgan bo'lsangiz, darsga bemalol qatnashmasligingiz mumkin. Agar atrofdagi so'zlar sizni dindan chiqib ketasiz deb cho'chitayotgan bo'lsa, bemalol darsni tashlashingiz mumkin. Shunday holatda sezinayotgan bo'lsangiz o'zingizni. Biz bundan xafa bo'lmaymiz. Birinchi kursni bitirishimizga sertifikatlarimizni ham olib, o'zimizni maxsus ofisimizni yoki markazimizni ochib, ish faoliyatimizni olib borib tursak bo'ladimi? Yo'q, birinchi kursdan keyin sertifikat bermaymiz. Ikkinchi kursdan keyin beramiz. Ana o'shanda bemalol faoliyatingizni boshlaysiz. Keyingi savol Nigora. Eshitganlarim, anglaganlarimga ko'ra, bu hayotida eri yo'qmi? Oldingi hayotida erini qadriga yetmagan farzand yo'qmi? Oldingi hayotida farzand qadriga yetmagan deb tushundim. Hayotimizdagi har bir vaziyatni tanlab tortib olganmiz, lekin baribir ham farzandli bo'lgimiz keladi, tan olib vaziyatni qo'yib yuborsam, hayotdan umidsizlik qamrab olyapti. Yoki bu yer sayyorasiga qayta kelmaslik uchun ham farzandsizlikni tortib olganman. Da. Yaxshi o'rgangansiz, Nigora. Bu masalani yaxshi o'rgangansiz. Vazifangiz juda ham katta. Yerdagi vazifangiz juda ham katta. Bunaqa paytda farzand bilan chalg'ish sizni vazifangizdan uzoqlashtirib qo'yishi mumkin. Siz shu holatga kelingki, yerdagi vazifangiz insonga narsa bilimga bog'liq bo'lmaydigan holatga kelsin. Siz bemalol farzandsiz holatda yashashga 100% tayyor bo'ling. Shunday holatda vazifangizni topib, hayotni davom ettirishda muammo bo'lmasin sizga. Sizda. Juda ham katta vazifa bor bo'ladi, katta savol bor bo'lsa inson hayotida. Lekin inson o'zini mayda joyda savollarga o'rinlashtirib yurgan bo'ladi. Mayda joyda narsalarga o'rinlashtirib yurgan bo'ladi. Bu olamda, bu dunyoda inson moddiy jism tanani ichida yaratilganligi uchun moddiylikka o'ch bo'ladi. U ham bo'lsin, mashinam bo'lsin, pulim bo'lsin, erim takoy bo'lsin, xotinim nomamnaqa bo'lsin, kasbim zo'r bo'lsin,
hamma zo'r-zo'r narsalar meniki bo'lsin, hamma narsam bo'lsin deb moddiyatga aksent katta qaratadi. Lekin biz vazifamiz moddiylik bilan yakunlanib qolyapti. Shunday insonlar borki, faqatgina ular farzand yetishtirib, farzandni juda katta-katta vazifa bilan tug'ilgan farzandlarni yetishtirib chiqarish bo'ladi. Ularda farzand ko'p bo'ladi va ular bunga o'zini borini bag'ishlab olgan bo'ladi. Ularni vazifasi haqiqatan farzand yetishtirib chiqarib berish bo'ladi. Bu juda ham katta vazifa. Lekin kimningdir vazifasi umuman bu bo'lmaydi. Umuman boshqa vazifa bilan tug'iladi. Biz erim meni mulkim, har doim yonimda turish kerak. Onam meni mulkim, bu onam meniki bo'lishi kerak. Meni onam, meni dadam, meni erim, meni yerim, meni mashinam, meni bolam. Mana shunaqa narsaga qancha ko'p kirib ketyordikmi? Bo'ldi, biz uchinchi chakradan yuqoriga ko'tarilolmayotganligimiz ko'rsatadi. Biz har doim tayyor bo'lishimiz kerak. Qanchalik qiyin bo'lishiga qaramasdan. Mashinamiz bor yo'qligiga, uyimiz bor yo'qligiga, onamiz har doim yonimizda bo'lolmasligiga, dadamiz har doim biz bilan bo'lolmasligiga, umuman nafaqat biz bilan balki umuman bu olamda bo'lmasligiga, farzandimiz har doim biz bilan bog'lanmaganligiga, umuman bizsiz bemalol u hayotini kechira olishi mumkinligi yoki umuman bizdan uzilib ketishligi mumkinligiga har doim tayyor bo'lishimiz kerak. Umuman hayotdan ketishi mumkinligiga ham har doim tayyor bo'lishimiz kerak. Qanchalik og'ir, lekin bu bizni moddiyat dunyosidan uzilishimiz kerakligini ko'rsatadi. Biz o'rganib qolganmiz 3-chi chakrada yashashga. Hammasi men xohlaganimdek va meniki bo'lishi kerak. Lekin biz bilmaymizki, xo'p, farzand ko'rdik. Bu bizga bilan berilganmi, berilmaganmi, bir umr birga yashash. Bilmaymiz-ku. Birinchi biz farzand kutamiz. Ana undan keyin uni o'stiramiz, ulg'aytiramiz-da, endi meni yonimda tursin deymiz. Yonimda qoladi deb orzu qilib yetishtiramiz-da. Neday bu ketsa, balki o'ylanib ketadi, turmushga chiqib ketadi, balki boshqa davlatga yashashga ketadi, ko'chib ketadi. Yoki umuman hayotdan ketdimi, ana undan keyingi hayotimiz mazmuni uni dog'ida yashash qoladi. Mendan ketib qoldi deb dog'ida yashash qoladi. Ya'ni hayotni mazmunini faqatgina atrofdagi insonlarga bog'lab qo'yamiz. Ota-onaga, farzandga, mashinaga, uyga, yana nimadirlarga bog'laymiz, qo'yamiz. Hamma narsa meni ko'nglimdagidek va meni xohlaganimdek meni yonimda bo'lishi kerak deymiz. Balki siz umuman moddiylik o'lchamidan chiqish uchun yaratilgandirsiz. Vazifangiz juda katta. Hozir sizga shuni ayta olaman faqat. Yo, bundan juda ko'p narsani anglasa bo'ladi. Tahak. Keyingi savol, Otabek. Psixolog sifatida o'zim qilmagan zadaniyani mijozga bersam qay darajada effekti bo'ladi yoki mijozga faqat o'zimiz his qilgan zadaniyani berish kerakmi? Effekti bo'ladi mijozda. O'zingiz qilmagan zadaniyani bersangiz ham effekti bo'ladi. Siz uni effektini hatto bilgan bo'lishingiz kerak. Atrofda natijasini ko'rgan bo'lishingiz kerak. O'zingizda bajarmagan bo'lsangiz ham atrofda siz kuzatgan natijani haqiqatdan isbotlangan bo'lish kerak. Siz natijasiga ishongan vazifalar natija beradi.
O'zingiz bajarganingizni siz his qilolasiz. Aqlingizdan bergan vazifangizni aqlida u ham 100% bajara oladi. Qalban his qilganingiz u ham qalban his qilib bajara oladi. Demak, ikkitasi ham ishlaydi demoqchiman. Keyingi savol. Men o'z ustimda ishlayman, o'zimga qarab yuraman, lekin erim ayollarni yoqtirmaydi. Zaifda deb gapiradi. Umuman menga e'tiborsiz, til qisaman, nima gaping bor? Tez-tez gapir deydi. Dedilar. Doimiy ishda uyda ham e'tiborsiz, faqat jiddiy gapirish kerak, nima qilsam bo'ladi? Erkalik qilgan bemalol gapirgim keladi. Bu yerda har xil nazariya bor. Birinchi nazariya, birinchi javob. Erkak kishi qachon ayol kishiga juda qo'pol munosabat bildiradi? Agar ayol o'ta o'zini bolalarcha tutayotgan bo'lsa, o'ta bolalarcha, umuman unda qaraliyatsizlik bo'lmasa, o'zini qirolichalardek dono ayol sifatida tutolmasa, erkak kishi uni ko'rmaydi demoqchiman. Xuddi ko'rmagandek munosabat bildiradi. Uni yonida ayol kishi turmagandek munosabat bildiradi. Ikkinchi tomoni, turmush o'rtog'ingizda umuman ayollarga nisbatan yetarli darajada uzoqlik mavjud bo'lishi kerak. Nafaqat sizga, balki butunlay hamma ayollarga nisbatan ayollar insonmasligiga nazar bo'lishi mumkin. Ishni shunday tarbiya ko'rgan bo'ladi. Bu tarbiya o'z-o'zi emas, uni genetikasida bor bo'ladi. Uni ajdodlardan kirib kelayotgan bo'ladi. Lekin aynan ayolni ayol sifatida ko'rmaydigan erkak sizni hayotingizda mavjud. Bunaqa paytda ayol o'zini ayol sifatida ko'ra oladimi? Onangizdan, sizni avlod, ajdodlaringiz tarafdan qarab ko'ring. Hamma ayollar o'zining ayolligini yaxshigina tan oladimi? Onangizga nisbatan munosabatingiz qanday? O'zingizni ayol sifatida yaxshi ko'rasiz? Nonushta tomonga yetish kerak. Ya'ni ayolligingiz bo'yicha ishlagan paytda turmush o'rtog'ingizdagi vaziyat yengillashadi. Savol. Mahliyo. Bir mijozimning akasi uylanmagan, hali lekin ajrashgan bir ayol bilan munosabatda ota-onasi bunga qarshi, qiz bolaga uylantirishni xohlashyapti. Singlisi telefonda akamni qiz bolaga uylantirishimiz kerak, shunga yordam bering debdi. Bunaqa paytda ishlamaysiz Mahliyo. Mijoz o'ziga emasa, siz boshqa tomonidan ikkinchi inson tomonidan kelayotgan savollarga javob bermaysiz. Ishlamaysiz bu paytda. Bemalol atkaz qilishingiz mumkin. Nimaga siz yoki umuman biz boshqalarni hayotiga ta'sir o'tkazishimiz kerak. Boshqalarni hayotini boshqarishimiz kerak. Nega? Biz faqatgina har bir insonga xolis va neytral ravishda poddashka berishimiz kerak. Kim bo'lishdan qat'iy nazar. Mijozingiz xohishi bu. Akasi qiz bolaga uylanishi. Akasini xohishi umuman boshqacha.
Nega? Sen uchun hayotda yashash kerak. Sen uchun yasab bilan yashash kerak. Boshqalar tomonidan berilgan savollarga umuman javob berilmaydi. Tak. Keyingi savol. Bir mijozimning eri uni, ya'ni mijozimni boshqa erkaklar bilan munosabatda bo'lishini xohlaydi. Eri bundan manza qilishini aytadi. Erini ruxsatidan keyin mijozim bir erkak bilan munosabatda bo'lgan, lekin mijozim erining bunaqa qilishidan xafa bo'lishini, nima uchun erim menga bunaqa dedi deb savol berdi. Bu yerda chuqur karma mavjud. Chuqur karma mavjud bu joyda. Karmada qarab ko'rish kerak. Oldingi hayotga qarab ko'rish kerak. O'zini aynan eri oldingi hayotida kim bo'lganligini qarab ko'rish kerak. Karmichiski dolg ketyapti. Karmichiski qarzlar ketyapti. Kelishim bo'yicha bu erkakda muammo juda ham katta. Oldingi hayotida gey bo'lgan bo'lishi mumkin, lesbiyanka bo'lgan bo'lishi mumkin. No, aynan bu ayol shu erkakni hayotida mavjud. Demak, ayol savolni eri tomonidan yechish kerak emas, o'z tomonidan yechish kerak. To'g'ri, erkakda shu holat mavjud bo'lgan. Aynan shu karmali erkak bu ayolni hayotida mavjudmi? Demak, karma bir-biriga o'ta yaqin. Ayolning karmasida ham shunga o'xshash vaziyatlar mavjud. Ayolni o'zini oldingi hayotini ko'ring. To'g'ri, biz karma mavzuida ikkinchi kursda yaxshilab shug'ullanamiz. Faqat bu mijoz bilan ishlamay tursangiz bo'ladi. Chunki savollari juda ham chuqur. Siz karmada bu joyigacha kelmadingiz ham. Hozircha nima yordam berishingiz mumkin? To karma mavzuini tushungunigacha kerak bo'ladigan ongga keltiruvchi nazariy va amaliy ma'lumotlarimiz bilan ishlashingiz mumkin. Biz уже ko'p narsani o'tdik. Karma mavjud bo'lgan paytda istalgan ongga keltiruvchi ma'lumot yordam beradi. Faqatgina praktika emas. Ongni ham maksimal darajada keltirish kerak bo'ladi. Bo'lmasa karma tushunolmaydi. Demak, hozircha siz shu joygacha, mana shu 13-ta darsgacha nimalarni o'tgan bo'lsak, shu ma'lumotlar bilan yordam berib turasiz. Ikkinchi kursga o'tgan paytimizda siz ikkinchi kursda karma temasi bo'yicha mijozingizga yordam bersangiz bo'ladi. Savol. No, mijoz shu joyda edi bu deb. Mijoz, молодец.
shu vaziyatda bemalol ayta olgan, ya'ni yechilishga tayyor turibdi vaziyat. Vaziyat yuzaga chiqdimi? Uja aytyaptimi? Demak, vaziyat yechilishga tayyor. Karma yopilishga tayyor turibdi. Так, keyingi savolimiz katta savol ekan. Давайте hozir berilib qilaylik. Berilibdan keyin davom etamiz. Omiyoz berilib. Uzoqlashib ketmang. Darsimiz ikkinchi qismini boshlaymiz. Hammaga yaxshi ko'rinyapman, yaxshi eshitilyapman. Sizda chiqqanimiz uchun rahmat. Biraman joyim, biram yoqimli. Har doim yoqimli. Shu yerda. Ikkinchi qism boshlasak ham bo'lmaydi. Так, біз келгендік зағаланы сабарлар еге. Сабарлар еге. Рет назначение қандай анықланады? Siz his qilasiz. Siz nimani yaxshi bajara olasiz? Nimaga sizga qiziqishingiz yuqori? Qanday vazifa sizni qiynamasdan turib, qanday vazifani amalga oshira olasiz? Qanday vazifani siz maroq bilan amalga oshira olasiz? Qanday vazifada siz mazza qilib pul topa olasiz? Pul bo'lishi mumkin. Oddiygina uyda raqsga tushish, qo'shiq kuylash, rasm chizish, she'r yozish, ovqat pishirish, tozalik ishlari. Oddiy holatda degan. Kompyuter texnologiyalari. Sochialni sezlar bilan shug'ullanish.
yoki 4-ta 5-ta o'rtog'ingizga hammasiga nimalarnidir o'rgatish. Soch turmaklarini qilish. Pulga emas. Shunchaki. Shuni qilasizki, u ishi pulga emas, maza qilib qilgingiz keladi. Butun ishingiz qolib ketsa ham shu narsa bilan shug'ullaningiz. Boshlanishda bu oddiy holatlar bilan ko'rinadi. Siz o'sha holatlarni e'tiborsiz qoldirishingiz kerak emas. Har bir siz qiziqqan vazifaga, vaziyatga, qiziqishga energiya berishingiz kerak. Akcent qaratishingiz kerak, e'tibor qaratishingiz kerak. Ama qaysilarnidir siz yaxshi olib keta olasiz. Yaxshi rivojlantira olasiz. Ya'ni e'tiborsiz qoldirilmagan qiziqishlar albatta predназначениеga, vazifaga, asosiy vazifaga olib boradi. Ular bir nechta bo'lishi mumkin. Keyingi savol. Farzandini yo'qotgan ona bilan qanday ishlasa tezroq natijaga chiqiladi? Nimadan boshlash kerak, qanday davom ettiriladi, bu vaziyatni qabul qilolmay qiynalyapti, kam gap bo'lib qolgan. Tak. Ongingga yetirish. Borliq qonunlari, tug'ilish qonunlari, ruh tanlovlari. Yurish beriladi. Va shu vaziyatdan chiqib ketmasligiga ham ruxsat beriladi. Shu vaziyatda qolishiga ham ruxsat beriladi. Va siz agar bajara olsangiz, ona va farzandi ruhini o'tirolmagan qismini uchrashtirilib, meditatsiyada uchrashtirilib, qaytadan ko'rishtirilib, oxirigacha nimalarni bir-biriga berolmagan, aytolmagan, usrolmagan, ana shularni hammasini meditatsiyada to'yintirilib, kerak bo'lsa emizdirilib, meditatsiyada bermagan hamma mehnatlarni berdirib, qaysi meditatsiya emas buni yaratasiz. Hamma to'yinmay qolgan qismlarni to'yintirilib, farzandini ruhi bilan bemalol gaplashtirishingiz mumkin. Meditatsiyani ichida va minnatdorchilik bilan xayrlashing. Necha marta kerak bo'lsa, o'shancha marta, 3-5 martagacha qilsangiz bo'ladi bu praktika. To'yib-to'yib yig'lamasin, balki yig'lolmagan bo'lsa. Demak, ongini kengaytiraverasiz, tug'ilish qonunlari va meditatsiya. Va yurish. Necha bunaqa chuqurroq vaziyatlarni ikkinchi kursda olganingiz ma'qulroq. Agar siz mijoz bilan ishlayapsiz, vaziyatni chuqurroqmi? Hozircha bor bilimingiz bilan ishlashingiz mumkin, bemalol. Chunki mijoz tashqaridan kelyaptimi, demak sizni hozirgacha bo'lgan bilimlaringiz ham u uchun suv havoday kerak. Keyingi savol. Telefon orqali mijoz bilan ishlash haqida to'liqroq ma'lumot bera olasizmi? Bu hech qanday bir qiyin vaziyat emas. Yuzma-yuzda qanday ishlasangiz, xuddi shunday ishlaysiz mijoz bilan. Buni faqatgina praktika qilib ko'rgan paytingizdagina his qilasiz. Tap tortmasdan, qo'rqmasdan oddiy yuzma-yuz o'tiladigan praktikani qanday tasavvur qilsangiz, uni ham xuddi shunday bo'ladi deb bir marta, ikki marta, uch marta bajarib ko'ring, undan keyin professional bo'lib ketasiz. Biz tajriba qilinmagan vaziyatlarni
biz aqlimiz ko'rmagan vaziyatlarni iloji yo'q deb o'ylaymiz, lekin ruhimiz xavotir bo'ladi-ku. Shunchaki ruhingizga ishoning va informatsiya protokollarini bo'ldi. Qolgani jonli konsultatsiya deydi. Xuddi shunday. Boshqa hech qanday farqi yo'q. O'sha sizdagi ma'lumot, o'sha sizdagi ma'lumot. O'sha mijozdagi muammo, o'sha muammo. Psixologiyani mukammal o'rganish uchun qanday qo'shimcha adabiyotlardan foydalansa bo'ladi? Psixologiya bo'yicha ko'plab kurslar mavjud. Google'da poisk bering, obucheniye, psixologicheskiy nauchniy obucheniye deb qarang. Yoki kurslarni oling. Psixologiyani o'rgatadigan kurslar mavjud. Hammasi zarubejniy bo'ladi, chet el ma'lumotlari bo'ladi. O'zimizdagi ma'lumotlar bilan emas. Chunki bizda o'zbekchaga berib o'tib kelguningancha u ancha eskiroq bo'lgan ma'lumotlar hisoblanadi. Yoki qarashingiz mumkin yangi noviy psixologik treningga. Kursi, seminari, retriti bemalol qarashingiz mumkin. Va YouTube'dan bemalol qidirishingiz mumkin, ochiq do'stlikda turganlar ham bor bo'ladi. Nimani o'rganmoqchi bo'lsangiz, xuddi shu nomni yozasiz va kitoblar rus tilida mavjud kitoblar. Lekin bizda bormi-yo'mi bilmayman. Audio kitoblar hammasi. Internetdan bemalol audio kitoblarni olishingiz mumkin. Bizda bo'lishi mumkin Sinenikov kitoblari bor bo'lishi mumkin. Nekrasov kitoblari bor bo'lishi mumkin. Qarab ko'rsangiz. Yana kimning kitob bo'lishi mumkin. Ularning kitobini ko'rganmanda, mana shu ikkita avtor kitobini ko'rganman va tavsiya qila olaman. Luiza Heyning kitoblari bor. Psixosomatika bo'yicha o'rganishga Jim Ronning kitoblari yordam beradi umuman bazangizni oshirishingiz uchun. Duxovniy psixologiya knigi deb zapros beramizmi? Да? Audio knigada bemalol mana shunaqa zapros beramiz. Zapros har xil qilib bering. Ichida duxovniy knigi degan so'zi bo'lsa bo'ldi. Qanaqasiga sezim baribir zaprosda har xil vaqtda chiqib keladi. Tanlab ochib olaverasiz. No avtorlarini qarash kerak. Hamma avtor tavsiya qilmaydi. Avtorlarni saralab olasiz. Chunki savol o'xshaydi. Qaysidir yo'nalishga qaratilgan adabiyot bo'lsa, u boshqa gap. Nima menga yoqadi? Shunchaki onlayn ravishda eshitish, sathi ko'rinishda eshitish, ularni ma'lumotlardan foydalanish yoqadi. Nekrasov ma'lumotlarini o'qish yoqadi. Yulbiz ma'lumotlarini o'qish menga yoqadi. Mixail Lightman ma'lumotlarini o'qish menga yoqadi. No, men buni doim o'qiyman deya olmayman. No, uchrasa haqiqatdan nimadir olaman. Nekrasov, Anatoliy Nekrasov adashmasam. Shu avtorlarni o'zim qiziqib eshitdim yoki o'qiyman. Vadim Zelan, bular ham yaxshi avtor.
bularni ham ma'lumotlari ochiqda beriladi. Bemalol foydalansangiz bo'ladi, kanallar ham mavjud. Telegramdan ham qidirsangiz bo'ladi, YouTube'dan ham qidirsangiz bo'ladi, hozir aytgan avtorlarni. Instagramdan ham qidirsangiz bo'ladi, Facebook'dan ham topsangiz bo'ladi. Bu men aytayotgan avtorlarni hammasi ochiqda ma'lumotlar qo'yadi, bisplatno qo'yadi. Audio holati ham bor, video formati ham bor i o'qiydigan varianti ham bor. Word variant. Yo'naltirilgan holatda duxovniy psixologiya bo'yicha umuman boshqachalar, boshqacha ma'lumotlar olishingiz mumkin. Например, ayollikni o'rgatish bo'yicha Samaylovdan yaxshi narsalar o'rgansa bo'ladi. Ularni komandasida ayollar bor. No, baka men o'zim hozircha tavsiya qilolganlarim shu bo'libdi. Qaysilariniki tavsiya qilolmayman, hali 100% ishonch hosil qilmagan bo'lsa. Shunda tavsiya qilolmay turaman, hali haqiqatdan tavsiya qilishga bersam bo'ladimi, bersam bo'lmaydimi deb turib, pat vopros bo'lib turgan paytda tavsiya qilolmayman. Art terapiya bo'yicha savol oxirigacha kelolmay qoldim. Savolga qarab olaylik. Art terapiya ham alohida, hammasi alohida. Alohida, alohida chuqurroq o'rganish mumkin ham hammasi. Tak. Keyingi savol. Demak, yakunladik. Zararlangan savollarni. Nigora. Farzandlar qaysar injiq bo'lsalar yoki odam bo'lsalar ham hammasida onani rivoji ustida ishlanadimi? Na. Ona, ota, oila. Hammasi. Va albatta meditsinaga qaramasiz va albatta bola bilan ham shug'ullanishga e'tibor qaratasiz. Ularni foizi kamroq bo'ladi. Keyingi. Ahliyo. O'zim maktabda ishlayman, ezoterikaga kirganimdan keyin talablar ichida ishlagim kelmay qoldi. Atrofimda ham bu joy men uchun emasligi haqida signallar kelyapti. Lekin ikkilanish kuchli. Men ishdan ketishga tayyorligimni va o'zimni chastni ishimni ochishga tayyorligimni qanday bilsam bo'ladi? O'sha tayyorsiz. Tayyor bo'lmasa signal kelmaydi. Keyingi savol. Madina. Kanal va gruppada erkak kishini administrator qilsa bo'ladimi? Bemalol. Ovoz. Bachalar. Ovoz. Ukasini bir o'zini chaqirib turaymi? Keyin. Ovozlarni o'chiramiz. 3 ta. Kanal va gruppada erkak kishini administrator qilsa bo'ladi. Bemalol bo'ladi. Ikkinchi kursda kasalliklar bilan qanaqa ishlash darsi bormi? Bor. 4-chi chakragacha o'rgandik. Qolgan 5, 6, 7, 8, 9 chakrani darslari qachon bo'ladi? Beriladi. Biz faqat chiqib olgan chakralaringiz bo'yicha ma'lumotlarni berdik. Yer planetasida maksimal darajada eng ko'p chiqqan chakra 4-gacha. Shuning uchun faqat shu ma'lumotlar berildi. Uni yuqoriga ko'tarilgan paytda albatta beramiz.
5-chi chakrada bog'liq bor, ya'ni bu qirq bor. Mijozda qanday ishlanadi? Chakralar bo'yicha temaga kelamiz. Keyingi darsimizda bizni. No, 5-chi chakra hozircha javob beradigan bo'lsa, bu erkinlikka javob beradi. O'zini erkinligi bo'yicha ishlaysiz. O'ziga ruxsat berish, o'ziga erkinlik berish, fikrlarni erkin ayta olish, o'ziga ruxsat berish bo'yicha ishlaysiz. Erkinlik bo'g'ilgan, talantlar yopilgan. Talantlarga ruxsat berilmagan. Farzandsizlikda qanday ishlanadi? Hamma ulan oldimi? Zoom ochib o'rgangan keyin. Agar hammasi joyida bo'lsa, bittadan quyoshcha qo'yib yuboring. Rahmat. Rahmat. Demak. Farzandsizlik muammosida ayolligini, erkakligini tan olish, qabul qilish, onaga va otaga nisbatan alam va xafagarchiliklarni anglash, xulosa qilish, yechish, yopish. Agar bu bo'ladigan bo'lsa, karma bilan qarab chiqish kerak. Ajdodlarda bormi? Farzandsizlik bu joylarni ko'rib chiqish kerak. Va aynan uni hayotiga farzandsizlik muammosi nega kirib keldi. Bundan manfaatni qarab chiqish kerak. Buni mana o'rgatmoqchi, bu bilan mijoz nimani anglash kerak, xulosa qilish kerak. Ularni qarab chiqish kerak. Farzandlarga nisbatan umuman munosabati qanday? Umuman atrofga nisbatan, insonlarga nisbatan uni munosabati qanday? Borliqqa nisbatan, yaratilishga nisbatan munosabati qanday? Ularni qarash kerak. Va yaratuvchanlikka aksentni qaratish kerak. Huzurdagi yaratuvchanlikni ocha olgan insonda yaraladi nimadir. Yangi savol. Bizni oilada yangam ro'zg'orda tozaligi yo'q. Men o'zimda aks sifatida u haqidagi o'y-xayollarim haqida ishlayapman. O'zgarish yo'q. Yana qaysi tarafdan ishlasam bo'ladi? Qabul qiling shundoqligicha. Qanday bo'lsa shundoqligicha. Boshqa birovni o'zgartirish bo'yicha ishlamaymiz. Uni qanday bo'lsa shundoqligicha qabul qilishimiz kerak. Mana shu paytda effekt beradi, natija beradi. Shunchaki shartsizlikka o'tishni boshqa bir ko'rinishi bu. Nega u biz xohlagandek chista bulutning bo'lishi kerak? Biz xohlaymiz-ku tozalikni, balki umuman xohlamas. Balki unga shu holat yoqimlidir. Siz xohlayapsizmi? Siz bemalol o'zingizga yaratib olishingiz. Shartsiz holatda yaratib oling. Bo'ldi.
uni qabul qilishni va o'zingiz shaxsiz holatga kelishni va siz tozalikni xohlasangiz o'zingiz bemalol qilishingiz mumkinligini yo'lga qo'ying. Balki umuman tozalik uchun yaralmagandir u ayol. Tozalik qilish uchun yaratilmagandir u ayol. Balki o'sha kelgandirsizlar siz uyingizda tozalovchi xodim bo'lishiga. Buni oila a'zolari qilishimi shart emasdir. Ularni umuman qobiliyati ko'pdir balki tozalikdan tashqari. Uni vazifasi tozalik emasdir. Kengroq qarang vaziyatga. Buyruq shamollashi va oyoq og'rig'ida qanday ishlanadi? Kasalliklar bilan ikkinchi kursda shug'ullanamiz. Ungacha bemalol Google'dan qarang. Psixosomatikasini. Psixosomatika почечной болезни deb qarang. Buyruq kasalligini psixosomatikasi deb qarang. Oyoqlar bu rivojga javob beradi. Buyraklar yig'lamagan ko'z yoshlarga javob beradi. Ishlash texnikalarigacha berilgan Google'da. No, biz o'rgatadigan texnikalar kasalliklar bo'yicha 2-kursda. Nomgacha bemalol siz Lyuzaxiya va boshqa avtorlarni psixosomatika bo'yicha yo'nalishlarni qarab chiqishingiz mumkin. Qarab chiqishingiz mumkin bemalol. Chunki judayam ko'p kasallik vaziyatlari mavjud. Va biz har birini detallni o'rganmaymiz. Chuqur tarzda siz o'zingiz o'rganib chiqasiz. Buni bemalol ochiq formatda turgan ma'lumotlardan foydalanib o'rganishingiz mumkin. Ikkinchi kursda o'tgan paytimizda siz uchun yordam beradi bu. Keyingi savol. Tabiiyki. Ruhsiz insonlar haqida ham ozroq eshitdim. Ularning vazifasi nima? Yoki atrofimda mavjud insonlarda ham xohlayotganini bilmaydiganlar bor. Bu qalbni qattiq yopilishi mumkin yoki ruhsiz inson deb tushunish kerakmi? Bo'lishi mumkin fantoma. Bo'lishi mumkin fantoma. No. Fantomlar umuman hissiz. Nima xohlayotganini bilishi ham mumkin. O'ta mudriy bo'lishi ham mumkin. No, bez reaksiya bo'ladi. Reaksiyasiz. Ya'ni sovuqqon. Chunki qalb yo'q. Sovuq qonda bo'ladi. Suniy yaratiladi ko'pincha. Sun'iy ravishda boshqa planetadan kirib kelgan hisoblanadi. Bu qalbni qattiq yopilishimikin yoki ruhsiz inson deb tushunish kerakmi? Ikkalasi ham bo'lishi mumkin. Hozir judayam ko'p fantomlar. Judayam ko'p. Ruhsiz insonlar judayam ko'p. Yaqin 3-4 yilda judayam ko'paydi. Fantomlar yer yuzida ko'pincha masonlar tomonidan kiritiladi. Nomlarni o'ziga yarasha vazifasi bor bo'ladi. Buyuk vazifani boshida turadi. Chunki his-tuyg'uli inson bajara olmaydi bu vazifani. Masalan, Tramp. Tramp fantom. Bemalol sezsangiz bo'ladi. Uni emotsiyasidan, uni yuz ko'rinishidan, uni reaksiyalaridan bemalol sezsangiz bo'ladi.
қалп қаттық еңіліп кеткен тағдырды ем, қалпы қаттық еңіліп кеткен инсан ем, мехрап балан болушы мүмкін. Оны қақыра қаншалық еңіліп өзі мехра үшін жылар еңіліп болушы мүмкін. Оны қапетті қалп қаттықты, қалпы қаттық еңіліп кеткен. Екен, шындай болады ки, офанду, онда на қақыр бар, на мехр бар. Яни, хыстығуда ёпы халетті. Без эмоций. Енді бұнай кейін көп жүрейді. Кейінгі савал, не көрі? Мен жасысыла бітті савалы білім бір паста ішленішіні, шында бітті жауапны осы кифая деп түшініші япты. Секен-секен ішленіш керек мі, елкі бітті де анық жауапны тапы беріш керек мі? Йоқ. Сіштіңдер біттілі жауап топ берішкі мәж бұрмасыз. Оң кенге тұрышсыз вазифейс. Вазифейс сабғылыны жауабыны оқшықы берішамасыз. Сабғылыны жауабыға оны оң кені тайарлаш. Сабғылыны жауабыны өзіні әңгілішіге олып барыш. Өзіден алыш. Өзізден берішамыз. Bitta de javob berishingiz kerak bo'lgan vaziyat bor, kerak bo'lmagan vaziyat bor. Shunday savollar bo'ladiki, hal qilinishi kerak. Hozir hal qilinishi kerak bo'lgan savollar bo'ladi. Da, uni 15 minut yarim soatda yechishingiz mumkin. Lekin shunday savollar bor, uni oylab ishlashingiz kerak, yillab ishlashingiz kerak. Mijoz necha marta kelish xohlasa, o'shancha marta ishlashingiz mumkin. Bir marta kelib, boshqa kelmasa ham u o'zi hal qiladi. Oxirgacha ishlayman desa ham mijoz o'zi hal qiladi. Safarni yopmoqchi bo'lgan mijoz oxirgacha ishlayman deb aytadi. Albatta aytadi. Hali savolni yopmoqchi emasmi? Bemalol hozir shu qism gacha yoptirishi mumkin. Bitta konsultatsiyada qancha narsani anglasa, demak shu qismgacha yoptirmoqchi. Hali qolganiga tayyormiz. Keyingi savol. Saodat. Covidga o'zimga psixolog maslahati kerak-da. Menga bugun 8 kun. 8-chi kun. Ya'ni sayr qilsam istimom chiqadi yoki psixologik qandaydir shahnozani davosini xohlayman aniqroq. Da. Tak. COVID bilan kasallangan paytda tanlovlar qilish kerak. Ko'p-ko'p marta tanlov qilish kerak. Sevgi o'lchamiga o'tish, 5-chi o'lchamga o'tish, yuqori o'ng kengligi o'lchamiga o'tish, yuqori vibratsiyaga o'tishga tayyorman degan tanlovlarni tez-tez takrorlash kerak. Tez-tez. 5-chi o'lchamga o'tish praktikasini bajarishingiz mumkin. Bemalol. Balki bilarsiz, COVID lecheniyasini ko'p-ko'p suyuqlik ichish, D3, zink va vitaminlar, askorbinovik kislota va антибиотик қанақан кетір. Ол жара панишайшы.
isitma uchun o'chirib. Nu ko'p ko'p suv ichish. Va ruhiy tomonlama vibratsiyani tez oshirish kerakligini ko'rsatdi. Vibratsiya o'ta tushib ketgan. Demak, sevgiga qaratilgan energiyalar yo'q. Sevgini ko'ruvchi energiyalar yo'q. Na o'ziga, na atrofga nisbatan sevgi nazarida boqishlik yo'q. Ko'proq tabiatda yurgan paytingizda, sayr paytingizda yotib oling. Tabiatda qaysar qismida mahza qilib yoting. Daraxtlarni shitirishtira, qushlarni chug'ur-chug'uri, hatto yerda qumursqani yurishi nima bor? Butun vujudingiz bilan his qilishga o'ting. Maksimal his qilishga o'ting. Tanangizdagi har bitta tukni his qiling. Tabiatdagi, borliqdagi har bitta energiyani his qiling. Va har birida sevgini ko'ring. O'zingizga ham xuddi ulardan sevgi kirayotgandek, o'zingizga almashayotgandek his qiling. Ko'proq tabiat bilan birga bo'ling. Ko'proq vishi yais bilan birga bo'ling. Shu paytda yaratuvchi bilan bog'liq bo'lasiz. Xudo bilan bog'lanasiz. Bu paytda sevgiga ulanish, nurga ulanish, ya'ni Xudoga ulanish o'ta muhim. Va tanlovlar qilinishi o'ta muhim va bezaytirni meditsinskiy pomosh muhim. A praktikalardan 5-chi o'lchamga o'tish va jimjitlik praktikalari. Nima bu tez o'tib ketadi. Tanlov qiling. Kasalliksiz yuqori o'lchamga, yuqori vibratsiyaga ko'tarilish tanlovini qiling. O'sha bu COVID-dan kasallanish oddiy holatga aylanib qoldi. Oddiy holatga. Ko'pchilik oyog'ini ichida o'tkazib oldi o'sha. Ko'pchilik. Demak, yengil ovqatlanish ko'ting. Obязательно. COVID og'ir energiyada yurganda og'ir o'tadi. Yengil ovqatlar yengil energiya beradi. Og'ir ovqatlar og'ir energiya beradi. Yengil ovqatlanish ko'ting. Hozir shu yerda 2 minutlik perevod qilamiz. Menda zaryad kamolyapti ekan. Zaryadga o'rnatishim uchun. Ama şu yerden davet edebilirim.
Так. Кейінгі савол. Вафот еткен она билан кечиримни қандай бажарса бўлади? Фарқи йўқ, рухда ўлим йўқ. Бемалол, как обычно бажарып оласиз. Қандай бўлса, худди шундай бажарып оласиз. Рухда ўлим йўқ. Onadan qizga o'tgan kasallik karmami? Ona vafot etgan bo'lsa, karma qanday ishlanadi? Onadan qizga o'tganda karmichesk kasallik. No, bu karmichesk qaysidir programmani yopilmay qolganligi. Nimanidir anglanmaganligi. Buni ajdodlarda bir nechta odam anglamagan bo'lishi mumkin. Hech kim yopmagan, ongni kengaytirmagan. Va sizga shu holatda kirib kelyapti. Siz ongingizni kengaytirishingiz bilan, siz anglashingiz bilan bu savol yopiladi. Bu muammo emas. Umuman. Bu nafaqat onangizdan, balki undan ham oldingi buvilaringizdan o'tib kelayotgan bo'lishi mumkin. Hammadan o'tib kelayotgan bo'lishi mumkin-da. Ammo sizga yetib keldimi? Demak, faqatgina siz ongingizni kengligi yopiladi. Siz yopsangiz, butun ajdodlaringiz yopilgan hisoblanadi. Ajdodlar bilan ishlash shart emas bu yoqda. Qaysidir karma borki, demak bu anglanmagan, xulosa qilinmagan vaziyat xolos. Siz anglashingiz bilan, xulosa qilishingiz bilan yopiladi. Bu tragediya emas. Oson, oddiy yechiladigan holat vaziyat. Faqat karmiski bo'lganda kuchliroq avion bilan ishlanadi. Chunki bir nechta odamdan o'tib kelyapti, o'sha bir nechta ajdoddan o'tib kelyapti. Ya'ni ong darajasi shunchalar torayib qoldi, aynan shu mavzuda torayib keldi degan. Shu mavzuda butun ajdodlarda keyingi avlodlarda torayib ketdi degan. Demak, ongni kengligi uchun kuchliroq ishlanadi. Vaziyatlarni qonunlar bo'yicha o'qiy olyapman va yechimini ham bor bilimimdan foydalanib ketishga harakat qilyapman degan karmada qiynalyapman. Karma mavzuini massirovka qilib yechamiz deb chiqdi. Hech qilmadirmi? Jonimga deydi shu karma mavzu deb qolasiz. Keyingi savol. Turmushga chiqolmayotgan qiz bilan ishni nimadan boshlaydi? Otaga nisbatan xafagarchilikdan boshlang. Erkakligiga nisbatan xafagarchilikdan boshlang. Erkakdan tanoldirishdan boshlang. Va ayolligini tanlashga o'ting keyin. Ayollarni, onasini, o'zini tanlash bilan ishlashga o'ting. Ayol ajrashgan turmush o'rtog'idan ko'ngil uzolmaslik kontraktlari tugaganligini his qilsa ham, boshqalar qiziq bo'lmasa ajrashganiga 3 yildan oshgan lekin o'z ustida ishlaydi zamonaviy ayol turmush o'rtog'i ham hali o'ylanmagan nimalar bilan ishlash kerak. Ayol ajrashgan, turmush o'rtog'idan ko'ngil uzolmagan. Lekin boshqa qiziqmas. Demak, birinchi turmush o'rtog'iga nisbatan alam umid juda ham kuchli. Ham kechira olmaslik, ham umid juda ham kuchli. Hamma narsa tugagan, lekin baribir umid bor. Hamma narsa ko'rsatayotgandir o'sha tugaganligini. Lekin umid ham tugagani yo'q. Umid juda ham katta qaytib yarashishga.
Biraz umut var mı? Mark gaplashmas. Qayta yashash uchun, oilani tiklash uchun o'zgina kibrdan ketish hech narsa emas. Ichkariga qarasin, o'ziga qarasin. Qaytadan gaplashib olish xohishi bor bo'lsa, minnatdorchilik bildirib, podarok olib, bemalol unga rivoj tilash mumkin. Buni 100% holatda bajarmasin. Yoki hozir men uzilaman, shu uchrashuvdan keyin yoki munosabatimiz tiklanib ketishi mumkin. Hozir hammasi bemalol o'tirib gaplashib olishimiz mumkin-da. Bemalol telefon qilib uchrashuv belgilab, gaplashib olishsan hammasi. Buni imkoniyati bo'lmasa, yoki turmush o'rtog'i kelishni xohlamasa, ko'rishni xohlamasa, uchrashishni xohlamasa, o'sha bo'ldi. Minnatdorchilik bildirib uzilish kerak. Chakralar bo'ylab, xayolan tasavvur qiladi, ko'zini yumadi, chakralar bo'ylab bog'langan barcha iplarni qaychi bilan kesib chiqaradi. Minnatdorchilik bilan qaychi bilan kesib chiqaradi. Bu praktikani kerak bo'lsa 2 oy bajarish mumkin. Chunki turmush qurgan insonlarda umuman emotsional bir-biri bilan bog'langan insonlarda chakralli iplar mavjud bo'ladi. Shu iplar uzilishi xohlamay turadi. Mana shuni so'rash kerak. Va bizga yana minnatdorchilik bildirib xayrlashish kerak. Uni jonli ravishda ham bajargan ma'qul. Podarklar bilan jonli ravishda uzilgan yaxshi. Tabiiy muloqotda bo'lamiz. Biz bilan hammasiga minnatdorchilik aytib xayrlashgan keldim deb gaplashmoqchi bo'ldim. Ingisabon. 1.5 yosh qizim jahli chiqsa boshini yerga urib yig'layapti. U nimadan bo'lishi mumkin? Bir tomoni siz ichingizdagi vaziyatlar, ikkinchi tomoni vrachga ham borish kerak. Emotsional vaziyatlarni yechgandirsiz. Lekin uje uni aslashneniyasi qolganda, aslashneniyada kerak bo'ladi vrach yordami. No. Bitta vaziyatni ko'rdingizmi? Faqat bitta ruhiy tomonlama yechaman deb hisoblamang. Kasallikni ko'rdingizmi? Faqat ruhiy tomonlama yechaman deb hisoblamang. Hamma tomonlama yondashib ko'ring. Agar vaziyat ruhiy tomonlama yechilgan bo'lsa, oddiygina fanta kalsium bilan yaxshi bo'lib ketadi. Keyingi savol, turmush o'rtog'im ota-onasi bilan erkin gaplasha olmaydi, bolaligi og'ir o'tgan, ota ichuvchi, serjanjal oilada o'sgan, harakati yaxshi, lekin daromadini unumi yo'q. Bunda ishni nimadan boshlaydi? Ya. Pul bloklari otada bo'ladi. Ya'ni farovonlik o'rta javob beradi. Otaga nisbatan hali ayblovlari kuchli bo'lgan paytda pul kirib kelishgan bo'ladi. Yoki karmichiskiy uribinda pulga nisbatan bloklar kuchli bo'lgan paytda pul kirib kelish o'ta qiyin bo'ladi. U harakatchan bo'lsa. Qarab ko'ring. Turmush o'rtog'ingizda boshidan buyon pulga nisbatan
Isabel yaxşı mı olgan? Başıdan bir yol pulga nisbatan agar qiyinchilik bo'lgan bo'lsa, demak karma bilan ham qarab chiqish kerak. U keyin paydo bo'lgan bo'lsa, avval yaxshi bo'lib, keyin paydo bo'lgan bo'lsa, masalan, oilasi moddiy to'q, keyin paydo bo'lyaptimi? Demak, otaga nisbatan keyingi tomonni bu ruhiy tomonlama qaradi. Keyingi tomoni moliyaviy bilim muhim. Biz pulimiz yo'q, pulimiz yo'q deymiz, lekin moliyaviy bilimimiz yo'q bo'ladi. Pulni ishlatishni bilmaymiz hatto. Pulni qanday keltirish yo'llarini bilmaymiz. Balki bloklar umuman yo'qda. Keltiradigan yo'l bo'lmasmiz. Pul bo'lishi uchun harakat yo'qdir. Moliyaviy bilim. Rost pul kerakmi sizga? Demak, moliyaviy bilim ham kerak. Agar erkak kishi da erkak kishi. Erkak kishidan ayoli bilan munosabatni qarash kerak. Oilasiz bo'ladigan bo'lsa, onasi bilan munosabatini qarash kerak. Plus. Umuman pul mavzuida pul prof kursimiz bor, lekin ras erkak kishida pul yo'qmi? Demak, diqqat pulda emas. Diqqat umuman boshqa narsa. Diqqat, e'tibor, balki sevgisidadir, balki kasalligidadir, balki ishlayotgan ishi umuman o'ziga yoqmas, o'z istagan muhitda emasdir. Alamlar juda kichik kuchlidir pulga nisbatan. Pulga nisbatan bloklar kuchlidir. Pul kirib kelsa unda ko'tarilish kerak bo'lgan savollar ko'pdir. Kanaldagi Izabella seminarini eshitganmisiz? Menimcha mana shu seminar ham ancha muncha ich boradi. Bu savolingiz. Menimcha eshitmagansiz. Agar eshitgan bo'lsangiz, undan keyingi millionerlik kursdan oling. Uni eshit. Так. Keyingi savol. Mijoz kechirishni qilyapti, otaga nisbatan, lekin hali ham menga yomon gap aytsa kechira olmayapman deyapti. Qanday vaziyat? Bunda qanday yo'l tutay? Bir necha yillardan beri kechira olmagan praktikasini kechira olmagan vaziyatini 4-5 marta praktika qilib qo'yib yubormaydi. U yillar davomida olib kelyaptida, siz 3 martada ish borishim kerak deb o'zingizga majburiyat qo'yyapsiz. Yo'q, uni ongi tayyor bo'lishi kerak. Ongsiz holatda kecha olyapti u. Meditatsiyada kechira olyapti. Savolni yopa olyapti. Lekin ongli holatda meditatsiyadan chiqqan holatda buni qilolmayapti. Demak, ongiga yetib olish kerak. Anglash kerak. Ya'ni yaxshilab anglash kerak. Ham nazariy bilim bering, ham oxirgi bajargan praktikamiz kechirish va kechirim so'rash praktikamiz. Buni bajartiring. Keyingi savol. Duhovni mir bilan materialni mirni balansini qanday ushlasak bo'ladi? Chunki hozir hech narsa qiziqmas bo'lib qolyapti.
Qanday tushunib olsak bo'ladi? Qanchalik duxov nimirga kirib ketganimizdan keyin material nimirdan uzoqlashib ketamizda. Lekin biz materialli mirda tug'ilganmiz. Materialli mirda yashayapmiz. Bu yerda jon saqlash uchun iloj yo'q. Materialli mir uchun harakat qilmasmizdan. Chunki havodan to'yadigan energiya emasmiz. Havo bilan yashayolmaymiz. Havo bilan energiya ehtiyojlarimizni qondirolmaymiz. Qiziqmas, lekin yerda yashayapsizmi? Jamiyat talab qiladi sizga materialni. So'raydi. Kvartiraga turibsanmi? Pulini to'la. Foydalanyapsanmi? Nalogini to'la. Yemoqchimisan? Yaxshiroq yemoqchimisan? Harakatingni qil. Ya'ni inson o'zini qanchalik yaxshi ko'rsa, o'ziga yaxshi narsalarni ravo ko'ra olishi kerak. Yaxshi narsalarni ravo ko'ra olish uchun o'zi harakat qilish kerak va berish kerak o'ziga shu narsalarni. Siz harakat qilmasangiz, yaxshi narsalar qayerdan kirib keladi hayotingizga? Farovon hayot qanday kirib keladi? Biz energetik o'lchamga o'tganimiz deydi. Kerak bo'lmasa bizga pul uchun harakat qilish. Demak, sizni kasbingiz, hobbingiz siz ketgan energiyani qoplash kerak. Siz ketgan energiyani qoplash kerak. Va bunda siz yana davom eta olishingiz uchun sizga kuch kerak bo'ladi. Yana ham kengayib olishingiz uchun sizga kuch kerak bo'ladi. Buning uchun materialni berkin. Demak, moliyaviy bilimni oshirib, o'zingizda materialni merni kengaytirib olishingiz kerak. Keyingi savol. Madina. Menda ham bu kursga rostdan yopishib kirgandim. Chunki hayotimda hamma ishimda, kasbimda hamshiralikda shunaqa erishganman. Men esa terikaga kirsam bu hayotda yasholmasdim. Kirmasam bu hayotda yasholmasdim. Shunga atrofimda katta qarshilik bo'lsa-da qattiq kursga yopishganman. Lekin hozirda savollarim sekin yechilsa-da xotirjamlikka erishibman. Anglashlar kuchli. Karmicheskiy ko'p ekan. Hamma vaqtimni ezoterikada o'qib mazza qilyapman. Qarshiliklar kuchli ekaniga ko'rib, qalb kasbimda adashmadimmi deyapman. Yo'q. Siz mazza qilyapsizmi deyman, bo'ldi. Biz atrofdagi qarshiliklarimiz, ichki qarshiliklarni ham nazarga tutamiz. Qalb mazza qilyaptimi yoki ego mazza qilyaptimi? Man shu ahamiyatli qalbasida. Va tabriklayman mazza qilishga yarashib olganingiz bilan. Shunchaki qiyinchilik bilan erishish programmasini osonlik bilan erishish programmasiga o'zgartirish kerak. Obraz almashtirishingiz kerak. Ya osonroq erishasiz qalbingiz xohlagan narsalarga. Madina, keyingi savol. Bizga ma'lumki, ayol kishi oila boqishi mumkin emas. Uy ro'zg'or qilishni, remont
ishlari bilan shug'ullanishi u bilan ayolligini yo'qotadi. Ajrashgan bo'lsa, bu vaziyatda nima qilsa bo'ladi? Ayol kishi agar ajrashgan bo'lsa, u aksentni erkak kishi qiladigan ishlarni o'zi bajarishga qaratish kerak emas. Shunday yo'l tutingki, erkak kishi bajarib bersa mana shu ishlar. Remontni ham erkak kishi boshqarsa bajarib bersin. Siz pulini berasiz. Siz faqat pulini berasiz, lekin aralashmaysiz. Remont ishlariga ham ro'zg'or ishlariga ham ro'zg'or qilish. Yordam so'rang atrofingizdagi erkak kishilardan. Yoki o'zingiz uchun yengil-yengil tarzda katta-katta ro'zg'or emas, yengil tarzda o'zingiz uchun ehtiyojingizga to'g'ri keladiganchalik olishingiz mumkin. Bir xilda kartoshka, bir xilda un, yog, guruch, makaron olib qo'yishingiz mumkin emas. Ya'ni meni hayotimga hali yaqin 3 oy ichida umuman erkak kishi kirmaydi-ku degan mazmun ketayotgan bo'ladi. Siz o'zingiz ehtiyojingizga mos ravishda olavering yoki biror erkak kishiga pul bering, u inson siz uchun bu vazifani bajartirsin. Ayting bemalol, mashinamni tuzatib bering. Mana kalenda sizga xizmatingizga pulini beraman. Uyimga qarab bering. Santexnik ishlarni qarab bering. Remont ishlarini qarab bering, men pulini beraman. O'zi bajarish kerak emas ayol kishini. O'sha ish qolib ketsa lekin bajarish kerak emas. Ya'ni ko'proq erkak kishiga iltimos qilishi, ko'proq erkak kishini tan olish kerak bo'ladi shu joyda. Uni hayotda o'rnini juda ham katta ekanligini his qilish kerak. Ham his qiladi, ham erkak kishi bilan munosabatda bo'ladi. Iltimos qiladi qaysidir joyda. Qaysidir joyda uni tushunishni o'rganadi. Ya'ni o'zini shaxsiy prorobot bilan amalga oshiradi shu bilan birga. Hammasini o'zi qilishga o'tgan paytda hech qanaqa prorobot kiyim anglashani yo'q. Erkaklarga nafrat bilan ketaveradi. Mashina, uy, pul deb yuborish kerak emas bunaqa paytda. Mayli pulsa ko'proq ketar, lekin o'zi bajarish kerak emas. U faqat o'zini ayolligi bilan shug'ullanishda davom ettirish kerak. Farzandlari bo'lsa farzandlari bilan shug'ullanishda davom ettirish kerak. Test savol tugadi. Bunga qarab kunimizda savollar yakunlandi. Bir-biringiz savolingizdan olgan javoblaringiz siz uchun ham muhimligini his qildingizmi? Menga mana shuni javobi qiziq. Boshqalarni javoblari sizga qiziqarli bo'ldimi yoki biroz ularning savoliga kelgan paytda zerikdingizmi? Ya'ni biz bilishimiz kerakda bu korrektsion kun o'zi aslida kerakmi yoki kerak emasmi? Demak, hammaga rahmat.
o'tirsak o'zini ko'rib qolaverasizda, voy shu savolni ham bermoqchi edim, men savolimni berishdi-ya deb. Paroqqa qarab qo'yim, bitta savol tashlavordim. Hech qaysi savolga qaramayman. Yo'q. Kommentariyadagi savollarga qaramayman. Bizga berilgan savollarimiz mana shular. Aras qarashga imkonim yo'qmi? Biroz berolmadimmi javob? Demak, bu savol umuman kerak emas. Umuman kerak emas. Savolning javobi, demak, sizda. Menda emas. Shunchaki borliqni bergan javobini qabul qilamiz mana shu payt. Demak, borliq shu javobni menga to'g'ri deb berdi. Qamaga rahmat. Yaxshi dam olinglar. Keyingi darsda ko'rishguncha. Обязательно. Aytishim kerak edi. Keyingi darsimizda chakralar darsini davom ettiradi bizda. Ya'ni sizga berilgan ma'lumotlarni umuman takrorlamayman. Chakralar bo'yicha berilgan ma'lumotlarni umuman takrorlamayman. Shuning uchun uni yodlab, suv qilib ichib oling. Chakralar bo'yicha berilgan treningimizni yodlab, suv qilib ichib oling. Biz uzviy davomini davom ettiramiz. Tushunarlimi? Bizda praktikalar bor. Chakralar bo'yicha qilinadigan, yuzni vidjeni bo'yicha qilinadigan praktikalarimiz bor. Ularni bajarishimiz kerak. Shuning uchun uchta darsni suv qilib ichib oling. Keyingi darsda ko'rishamiz. Salomat bo'ling. Minnatdorman hammalardan. Yaxshi dam olinglar.